Roppa rosa, do'stlar, efirni boshlaganimizga 24 soat bo'ldi. Biz Hindistonga jo'nashimizga yana 24 soat qoldi. 24 soat chidasak, inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Mana oz qoldi, do'stlar. Mana biz yana tayyorgarlik ko'rib harakat qilyapmiz. Inshaalloh ertaga yo indin Hindistonga uchib ketamiz. Sizlar kuzatib turinglar, поддержка qilib turinglar, do'stlar. Endi shunaqa qiziq videolar faqat shu Raya O'zbekistondan chiqadi. Endi Rayadan har xil video, qiziq voqealar qo'yib turamiz. Obuna bo'lmagan bo'lsalaring, ko'ringlar, obuna bo'lib ketinglar. Obuna bo'lganlarga ham katta yutuqlar bor. Videoga qaysidir videoga komment yozib ketinglar. Har kuni kommentdan bitta insonni aniqlaymizda, kartasiga pul tashlab beramiz. 100%, do'stlar. Давай, do'stlar, eng qizig'i, Raya O'zbekiston 62 mingta bo'libdi. Давай, do'stlar, sizlar bosinglar, man Rayadan ham, Raya akkauntimdan ham, o'zimdan ham подписка tashlab qo'yaman. Sizlar подписка, подписка deyapsizlar.